O'lsam, chinor eking qabrim boshiga, toki soyasida tilovat o'qing. Cho'milib yashadim ko'zim yoshiga, yig'lamang, siz faqat salovat o'qing. Kichkina yasating qabr toshimni, Qur'on oyatlarini yozdiring o'yim. Yozmang qabr toshga umrim, yoshimni. Men safarga ketdim chorig'im kiyib. O'lsam, oyoq tomon, o'ng tomonimga to'rt kishi sig'arlik kursi yasating. Sog'inib kelsangiz ixlosni o'qing. Qabrimni gul emas, Qur'on bezasin. O'ng tarafdan keling, oyoq tarafdan, toki ko'rsin sizni ochiq ko'zlarim. O'lim haq ekanin olasizda tan, quvonay keldi deb o'g'il qizlarim. O'lsam, yo'qlab turing, biling kutaman, chunki siz deb o'tdim o'zimdan kechib. Yo'qlamay qo'ysangiz zardob yutaman.